shu yili ro'za tutib ro'zadan so'ng aroq ichishni tashlab namoz o'qishni boshladim biz tomonlarida to'y va shunga o'xshash marosimlarda aroq ichilgani uchun deyarli bormay qo'ydim uydagilar bunga javoban sen dinga juda berilib ketyapsan do'stlaring yaqinlaring qatorida ajralib qolyapsan deyishyapti ustoz maslahat bering bunday vaziyatda nima qilishim kerak bismillah vassallotu vassalam ala rasu bunday vaziyatda yo'lingizda davom eting istiqomatda mahkam bo'ling rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi qul amantu billahimastai ollohga iymon keltirdim deng va istiqomatda turing istiqomat mana shu shariatni to'liq bajarishlik bo'ladi shariatni to'liq bajarishlik chuqur ketish deyilmaydi chuqur ketish degani shariatda yo'q narsalarni o'ylab topish degani bidat narsalar chiqarish shariatni o'ziga o'zi og'ir qilib olishlik mana bu chuqur ketishlik ammo shariatni buyrug'ini ollohni halolini halol deyishlik haromini harom deyishlik bu chuqur ketish emas bu odamlar shu chuqur ketma deb masiyat ishga chaqiradi odamni bu masiyat endi chuqur ketmay deb masiyat qilish kerak odamlar aroq ichsa borib aroq ichish kerak ularga borib qo'shilib yurish kerak bu narsa bu narsa hech qanaqangi dinda uzoq yaqindan dinga aloqasi yo'q bo'lgan narsa sabr qiling mana shu bilan ajr olasiz mana shu bilan inson uh, yani g'arib bo'ladi o'zi ya'ni islom g'arib bo'lib boshlandi degan hadisda bana islom g'ariban g'arib bo'lib boshlandi yana g'urbatga qaytadi g'ariblarga jannat bo'lsin degandaki' bo g'urbat bu diniy g'urbat ya'ni vatan g'urbati emas bu ya'ni diniy g'urbat dinni qilaman deb odam g'arib holatiga tushib qoladi aka ukasini ichida odam g'arib bo'lib qoladi o'z Ka qavm qarindoshini ichida g'arib bo'lib qoladi g'ariblarga jannat bo'lsin deyilgan demak o'shanday holatda siz shunday bir maqomdasizki sizga shu narsa va'da qilingan bunda mahkam turib sabr qilib alloh taolodan ajr umid qiling shu sabotingiz bilan barakasi bilan alloh taolo boshqalarni ham qavmi qarindoshingizni ham siznig orqangizdan hidoyatlashlik ajab emas